Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva Obzor kanalini qadrli va ashaddiy obunachilari. Xo'p, hurmatli obunachilar, hozirda biz Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'on qo'y bozoridamiz. Bugungi video съёмка mizda xudo xohlasa obunachilar bozordagi narx-navoni qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Videoni albatta oxirigacha ko'rib, bitta-bitta like bosib, kanalda mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmaysizlar. Obunachilar, bugun hafta kuniga chorshanba, 2-aprel 2025-yil. Bozorimiz har chorshanba kuni bo'ladi, xudo xohlasa kelaverasizlar. Xo'p, bozor lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Xudo xohlasa obunachilar videoni oxirigacha ko'rib, like bosib turasizlar. Qo'chqor bozor, Sog'liq bozor hammasini narx-navosini ko'rib baho beraverasizlar. Xo'p, birinchi obunachilar Qo'chqor bozordan boshlaymiz. Xudo xohlasa yemlashga qo'chqorlarimiz akalar mana. Assalomu alaykum. Mavlud aka, son nechta bu yerda? Mana to'rtta, uchta katta bor, 3 ta katta, bitta mana bor. Bitta bu. 10 ta bir xil bor. 10 ta qolgani bir xil, ha? Ha, bu 10 ta. Yoshlar necha oylikdan necha oylikgacha? Bular 12 oyga borib qolgan. 12 oylikka borib qolgan, ha? Ha. Akalar mana 12 oylikka borib qolgan. Xo'p, bu 10 ta narxi nechi pul? 10 tani bir joyga olsa 3700 ming qilib bersin. 3700 dan. Qo'lga tegadigani qancha kelishsak bo'ladimi? Yo'q, 3700 dan qilib beramiz. 3700 dan bo'lishi. Narigi kattalarichi? To'rtta. Mana bittani 4 million 300 ga qilib beraveramiz. Bitta 4 million 300. Ha, nari uchalasi uyda turgan qo'ylar to'g'ri, ular 4 million 600 dan qilib beramiz. 4,5 milliondan qilaylik. 4,5 milliondan qilib beraveramiz. 4,5 milliondan chiqaveradi mana akalar. Xo'p, bu uchtasi yirikroq ekan. 4,5 million so'mdan ketaveradi mana. Olib maza qilib boqaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Obunachilar mana. Qo'ydi ko'ringlar. Kallalari ham o'ta, xudo xohlasa. Mana. Xo'p, bu yoqda ham akalar shulardan ekan mana. Xo'p, yemlashga Qirg'iziston qo'ydi akalar mana. Bular tish buzmagan akalar. Hali tish buzmagan akalar mana. Qurbonlikka yemlayman degan akalarimiz uchun juda aytadigan. Endi tish yorgan, ha? Mana tish yorishni boshlabdi. Kallalarni ko'ringlar chiroyliligini. Olib yemlayman degan akalarimizga yoki zot qilaman degan akalarimizga ham tavsiya qilaveramiz. Narxi qanaqa ekan bular narxi? Mo'rni ham bilalarmi? Obunachilar ichida hozir savdosi ham bo'lyapti. Hop, hozir bir buni ham narxini bilamiz. Mo'rniga bu narxi qanaqa narxi? Narxi qanaqa? Bular mana bitta mana Bunisiga 5 ga beraveramiz. 5 millionga beraveramiz buni, ha? Ha, bu ikkalasi zotga mana uchalasi. Uchalasi zotga. Buni necha pulga beramiz? Bu 6 ga beraveramiz. 6 million. Bunisichi? Buni 5 million 400 ga beraveramiz. 5 million 400 ga. Bunisi? 5,5 ga beraveramiz. 5,5 million so'mga. Nomerni aytingchi. 88 88 li 253 253 94 94 95. 95 a obunachilar. Mana, xudo xohlasa telefon qilasizda, ishlari bitadi mana. Uchta bir xil yo'q. Uchta bir xil kashtanlaridan. Mana akalar. Kashtan boqaman degan akalarimizga qayerda qo'ylar bular? Bular hammasi qirg'izlik. Hammasi Qirg'iziston. Bu uchovi ham sizdan, ha? Ha, uchovi. Bu uchovni puli qanaqa, bu uchovni puli qanaqa? 737 dan beramiz. 3700 da. Bo'ladigan qanchadan? Bu 3700 dan. Telefon qilsa ishlar bitadimi? O'tamizmi xayriga? Buni 4 milliondan qilib beramiz. Buni 4 million so'mdan. Oxiri. Obunachi oxiri 4 million so'mdan bo'lsa ketaveradi. Dastavka qayergacha? Dastlabki vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bесплатно. Uzoqroq joylarga kelishaveramiz. Obunachilar xudo xohlasa telefon qilasizda ishlarni bitadi. Bozoringiz bersin. Navbatdagi qo'ylarimiz obunachilar qurbonlikka xudo xohlasa boqaman degan akalarimizga hozir so'yaman deganlar ham yetkazamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Qayerda qo'ylar bular? Zomin. Zomin qo'ylari. Ag'damada o'tmagan obunachilar xudo xohlasa o'zimizni qo'ylar mana. Mana buni sifatini ko'ringlar. Xo'p, son nechta bu yerda? 19 ta akalar mana. 19 ta. Yoshlari necha oylik? O'tgan yilgida. O'tgan yilgi qo'ylar. Bir yillik qo'chqor. Tish buzishga tayyor. Tayyor. Mana akalar tish buzishga tayyor, yoshi yetgan. Hop, hozir marosimlarga so'yaman deganlar badani semiz ekan, a? So'yaman deganlar ham telefon qilaverasiz. Badani semiz. Yemini yeb turgan. Yemin yeb turgan. Mana akalar. Bo'ylari bir 80, hop, плюс минус akalar, 80 плюс ko'proq. Mana 85 gacha. Olib yemlayman akalarimizga tavsiya qilaveramiz. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi, a? Mana akalar. Narxi nechi pul? 4,5 milliondan. Kamichi? Nechi puldan? Hammasini olamiz. Kelishtirib beramiz. Telefon qilsa o'tamizmi? O'tib beramiz. Telefonda bitada, xudo xohlasa. Donaga bo'lsa-chi bitta ikkitaga. Donaga bo'lsa ham shunaqa. Shu narxdan olaveradi. To'riyamni tanlab olaveradi. 4,5 dan tanlab olishaveradi, оптом ga hammasini olaman degan o'tib beriladi. Nomerni aytingchi? 95 95 li 030 030 10 20. 10 20. Telefon qilsang akalar xudo xohlasa arzon qilib berishadi mana. Lekin sifati zo'r ekan. Tavsiya qilaman obunachilar, videosini tashlab berishadi telefon qilasizlar. Bozoringiz bersin. Yengillardan so'ragan akalarimiz uchun navbatdagi qo'ylarimiz puli yengil 4 oy 5 oylik, 4 oy 5 oylik qo'zi qo'chqorlar. Sog'lig'i yo'qmi ichida? Yo'q, sog'lig'i yo'q. Son nechta? Son 7 dona. 7 dona. 7 dan biri Xizr dedi-yu. 7 ta akalar bir qo'ra. Dastviyasi qayergacha bo'ladi-ku? Toshkentgacha akam. Samarqandgacha, Samarqandgacha. Yo'q, Toshkentgacha. Toshkentgacha бесплатно. Mana akalar. Hop, Toshkentgacha ketaveradi. Necha puldan qilib beramiz narxini? 3 milliondan qilib beramiz. 3 million so'mdan qanchadan o'tamiz? 100 milliondan qilib beramiz. 2 million 900 dan. 2 million 800 dan qilaylik. Yo'q. 2 million 900 dan bo'ldi. Telefon qilishlar o'tib berasiz. Nomer bo'ldi. Xayrga xudo xohlasa o'tib beriladi. 94 976 976 97 97 70. Telegram, WhatsApp bor. Hammasi qulog'im. Telegram yo'q. WhatsApp bor. Xullas akalar telefon qilsalar xudo xohlasa musofirdagilarimiz Instagram, Telegram, WhatsApp orqali bog'lanaverasizlar. Akalar navbatdagi qo'ylarimiz xudo xohlasa mana. Buni yoshi necha oylik aka? Bular 5-6 oylik. 5-6 oylik mana shundan oldirib qo'yilgan, yemlashga boqib yurishga tayyor akalar. Mana. Qayer qo'ylari? Bular Vohanik. Ertangi qo'zilar, ha? Ertangi qo'zilar akalar Vohaniki Ag'damada o'tmagan, ishonchli xudo xohlasa. Olib boqaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Saralar. Qo'rin o'ta saralar. Narxi nima deymiz narxini? Narxi 3,5 ta. 3,5. Bo'ladigan qancha qo'lga tegishi? Bo'ladigan 3 million. 3300 dan. O'tib qo'ydingmi? Tasviyasi emishdi akalar mana. O'tib qo'ydingmi? Kallalarni ko'ringlar, o'ta chiroyli mana shu ko'k kraska qilib qo'yilgan belgi qilib, xudo xohlasa mana shu holatda yetib boradi. Donaga bo'lsa nechi pul aka? Donaga 3,5. 3,5 tanlab olish, ha? Nomerni aytingchi. 94 94 503 503 26. 26 mish. Akalar aloqa chiqasizlar, xudo xohlasa arzon qilib berishadi. Bozoringiz bersin. Akalar navbatdagi qo'ylarimiz mana xudo xohlasa boqishga mana uzoqroq boqib yuraman degan akalarimizga. Son nechta bayda aka? 15 dona aka. 15 dona yoshlari necha oylik? 8 oylik. 10 oylik bo'lsa kerak. 10 oylikgacha, 10 oylikgacha. Akalar mana 9 oylik, 10 oylikgacha. Qayerga qo'ylari? Voha. Vohani qo'ylari. Necha puldan narxi? 4 milliondan yoqqan kami bor. 4 million so'mdan qanchadan kami bor? Hammasini olaman bir joyga. 3 million 800 dan beraveramiz. 3 million 800 ming so'mdan ketaveradi, ha? Mana akalar, dasturga qaygacha? Toshkent. Toshkentgacha bесплатно mana. Olib boqaman degan akalarimiz 3 million 800 mingdan telefon qilasizlar, xudo xohlasa o'tib beriladi. Nomerni aytingchi? 94 94 025 025 68 80. 68 85 ha? Manzil qayerda? Tepaqo'rg'on. Namangan Tepaqo'rg'onda. Akalar aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa arzon qilib berishadi. Akalar savdo bo'layotgan joydan so'ragan akalarimiz uchun mana nechta savdo bo'lyapti aka? Ikkitasi savdo bo'lyapti. Necha puldan? Mana akalar qo'zini ko'ringlar. Qo'zi-ku, aka, o'zi aka, u eski qo'y bilan barobar bo'lib. Necha puldan savdo bo'lyapti? Necha puldan savdo bo'lyapti? 26 dan nechta? Ikkitasi obunachida 2 million 600 ming so'mdan savdosi bo'lyapti, berilgani yo'q ekan mana. Olib, xudo xohlasa boqaman degan akalarimiz uchun. Mana usi nechi pul mana usi? Shu bilan mana boqaman. Mana akalar. Hop. Bu bilan bu ikkovi bitta ekan. Xudo xohlasa 97 77 telefon qilasizlar, ikkovi bitta akalar. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, ma'qul bo'lsa telefon qilaverasizlar. Hop. Davom etamiz akalar. Mana. Bular kimdan ekan bu qo'ylar? Sizlardanmi? Yoshlar necha oylik aka? Assalomu alaykum. 10 oylik qo'zilar. Qayerda qo'ylari? Bular Qirg'izistonniki, uyda boqilayotgan qo'ylarni sotyapti. Oldin o'tgan, boqilayotgan qo'ylar olib chiqib sotilyapti. Mana akalar. Son nechta bu yerda? 5 5 ta, 6 ta ekan. 6 ta. 6 ta. Mana necha puldan narxi ular? 4,5 dan deyapti. 4,5 million so'mdan. Bu yog'i 3 talik. Bular aka 3 million 500 dan deyapti. 3,5 milliondan, bular 4,5 milliondan ichkarida ham bor yana, ha? Baralar bor. bu. Barralardan. 2025. 2025 ertangi barralar. Ertalariga. Ular narxi necha pul? 3 million 800 dan deyapti. 3 million 800 mingdan. Telefon qilsa o'tamiz narxlardan. Kelish, hey, bitmaydigan narsani o'zi bitiradi. Telefon qilasizlar, akalar, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Nomerni aytingchi. 94lik. Hop. 775 775 55 86. 55 86. Akalar telefon qilasizlar, video qilib tashlab berishadi. Mana. Akalar navbatdagi qo'ylarimiz xudo xohlasa yemlashga tayyor, qurbonlikka tayyor bo'ladi, marosimga so'ygani ham bo'ladi. Hozir bu yerda uchtasi savdosi ham bo'lyapti. 11 million so'm savdo bo'lyapti, berilgani yo'q akalar. Mana, qo'yni ko'ringlar, badani semiz xudo xohlasa. Olib, yana yemlayman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. Necha puldan narx aytyapmiz? 4,5 milliondan narx aytyapmiz. 11 millionga berilgani yo'q, uchta. Uchtasi 11 millionga berilgani yo'q. Dastviyasi qanaqa bo'ladi? Hammasi olamiz dastavka. Toshkentgacha yetkazib beraveramiz, a? Mana akalar. Donaga ham sotaveramiz telefon qilsa. Nomerni aytingchi? 99lik 530 17 17. Akalar telefon qilasizlar, xudo xohlasa arzon qilib kelishtirib berishadi. Mana. Navbatdagi qo'ylarimiz xudo xohlasa yemlashga o'ta yirik variantda. Son nechta bu yerda? 10 ta. 10 ta bir qo'ri. Bitta obunachimizga akalar mana qayerda qo'ylari? Qashqadaryo. Qashqadaryoning qo'ylari Ag'damadan o'tmagan. Mana bo'ylari 85 gacha, 80 dan 85 gacha. Mana akalar olib boqaman degan akalarimiz xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz. Narxi necha puldan necha pulgacha? 5 milliondan kam bor. 5 million so'mdan kam bor. Donaga bo'lsachi, masalan, shu olani o'zini olaman desa, nechi pul qilib beramiz? 5,5. Kichikroq bo'lsachi, o'zingiz chiqazib bersangiz, 4,5 million. Mana akalar. Оптом ga bo'lsa, yana o'tamiz telefon qilsa, xudo xohlasa. Mana akalar, telefon qilasizlar, оптом ga yana o'tib beradigan joyi ham bor. Nomerni aytingchi. 99. 99 898. 898 26 98. 26 98. Telegram, WhatsApp bor a? Bor. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa videosini tashlab ko'rsatib berishadi. Navbatdagi qo'zilarimiz, akalar, 2025 da barralari mana. Bu yog'i junni qirqib qo'yilgan, bu yog'i shu juni bilan mana, akalar. Necha yillikdan necha yilgacha yosh, aka? 8 ta bu tomonda bor ekan, yiriklar. 8 ta yirikrog'i. 6 maydarog'i bor. Mana akalar, 6 ta maydarog'i. Sog'lom bular hammasi. 3 ta sog'liq, 3 ta qo'chqor deydi. 3 ta sog'liq, 3 ta qo'chqor, a? Narxi qanaqa? Aralash. 2 million 400 dan bu 6 tasi. 2 million 400 dan. Ayri bor. Доставка si qayergacha? Samarqandga. Samarqandgacha бесплатно. Savdosi ham bo'lyapti. Mana akalar, u yog'i nechi puldan? Yog'i ham qo'chqor sog'liq. Ular 28 dan o'tib beradi. 2 million 800 ming so'mdan o'tib beriladi. Mana akalar. Hozir hisorlar. Ayb nuqson вообще yo'q. Ayb nuqsoni yo'q. Bitishi zo'r. Mana akalar. Bu ham Samarqandgacha? Ha, доставка. Samarqandgacha xudo xohlasa ketaveradi. Yana davom bor, ko'proq olaman sizlar. Nima qilsa bor, ina bola hammasidan bor. Ona bola, qo'zi hammasidan bor. Nomer dedingchi? 77lik. 77 lik 102 102 31 02. 31 07. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa. 02 31 02. Telefon qilasizlar, videosini tashlab berishadi. Xo'p, akalar, navbatdagi qo'ylarimiz zotga, hop, sovliqqa qo'shaman degan akalarimizga заказ ga mana bu qo'ydi, lekin dahshatlar, akalar. Mana bular ko'ringlar. O'ta yorvor ishlar. Havas qilganlar bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasizlar. Ko'rmadim ha. Ketib qoldi. Ona yaxshi narsalar tog'a, urug'liqqa boqib yuradi. Xudo xohlasa, kelajagi shunaqa bo'ladi-da bularni. Qo'zi ham. Bular hali qo'zi, ha? 10 oylik bor a? Bu 10 oylik atrofida, akalar, mana. Taxminan bir 10 oy, 11 oylik atrofida. Qo'ziligi. Mana, arashandi tozasi, ishqibozlariga. 4,5 dan. Mana akalar. Shu 9. Jonim tog'a. Qo'ydim buni. Kilasiga ham nima qiling? Assalomu alaykum. Yetti yaxshi ekan. Zoomsiz? Xo'p. Narxi qanaqa, aka, buni jupini? Buni jupini obunachilaringizga yopishtirib 5,5 dan keyin 11 millionga yetaveradi. Qayergacha доставка? Toshkentga. Toshkentgacha. Bunisi nechi pul? Bularimi? Ha, 9 dan, aka. 9 dan. Tishi qanaqa bular, tishi? Ikki tishga chiqdi. Ikki tishga chiqadigan, ha? Ha, tishi. Sovliqqa qo'shaman degan akalarimizga ham juda aytadi, akalar. 100 dag'ida kilasi ham. 100 kiloni ustida. Ha. Mana. Bu 110 ga bu 120 kilomi? 120 ga boradi bu. Ha. Ha. Obunachi 120 ga boradi. Bu ham ikki tish. 1 metrga 1.15. 1.15 ga 1 metr. Ha, monola 95. Bu 95, akalar. Bir Mana. metr. 1 metr. Buni narxi nechi pul? Buniki 10 million. 10 million. Buniki 9 dan. Kelishadigan joyi bormi? Kelishtirib beramiz. Dastaga o'zi Samarqandgacha. Samarqandgacha. Mana obunachi. Urug'liqqa. Urug'likka boqaman degan akalarimizga xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz. Nomerni aytingchi? 77. 77 lik 285 285 93 93. 93 93. Akalar, aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa yetkazib berishadi. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz, bular ham yemlashga, xudo xohlasa boqaman degan akalarimizga qayer qo'ylar, aka? Qozog'istonniki. Qozog'iston qo'ylari mana, akalar. Qozog'iston qo'ydan boqaman degan akalarimizga xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz. Son nechta bu edi? 12 ta. 12 ta. Bo'ylari 85 gacha, ha? Ha, 85, 80 dan 85 gacha. Mana aka. Narxichi? 48 dan kam bor. 48 dan. Obunachilargacha? 48 dan dava kam bor. Obunachilarga. Bir joyga. Kelishtirib beramiz, telefon qilishaversin. Telefonda o'tamiz, a? Donaga bo'lsa nechi puldan? Tamam. Kelishaveramiz. Dona ham kelishaveramiz, a? Telefon qilsa ishlari bitadi, xudo xohlasa. Mana aka, kilogramm nechi kilo chiqadi deysiz? Taxminan. Tortib 68 kilo, 70 kilo, 76 kiloga chiqdi. Bir qo'y 70 kilo olishavergan-da, 70 kilo obunachida mana. Eng kichkinasi 62 kilo chiqdi. Buni ichida emas, u boshqa yerda, narigisi. Eng kichigi 62 kilogramm. 2 kilodan Mana. 76 kilo. Xullas, bir 70-75 kilogramm aylanur ekan. Dastviyani telefon qilsa qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana bu narsa, mana qulog'i shu oq ekan. Nomerni aytingchi? 94 lik 661 661 76 56. 76 56. Akalar, telefon qilasiz, xudo xohlasa yetkazib berishadi. Bozoringiz bersin. Qo'zini ulgurji оптом joyidan so'ragan akalarimiz uchun xudo xohlasa birinchi qo'l joyidan mana. Qo'zlar ko'ringlar. Вообще dahshatlar. Nima? Rahmat. Mana akalar. Yoshlari necha oylik, aka, bularni? 5 oylik. 5 5 oy. Oy, sira tutadilar. 4,5 oylik, 5 oylik, ya? Mana akalar, qo'chqor hammasi? Hammasi. Ikkita sog'lig'i bor, qolgan hammasi qo'chqor, a? Mana akalar. Olib boqaman degan akalarimizga xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz. Qayerda qo'ylar bular aka? Kosonsoyki. Kosonsoydagi. Tagonni qayerdan o'tib kelgan bular? Bishkekdan. Bishkekdan o'tgan. Mana obunachilar. Don olaman degan sota olamiz, bitta, ikkita, beshta, 10 ta qilsa. Olaman desa bo'ldi. Olaman desa bo'ldi. Mana akalar, o'zini ko'ringlar. Nasibgani qilib beramiz xudo xohlasa. Ha, qilib beramiz. Nasibgasi ham ichida. Narx aytdilar. Narxi nechi bilan deymiz? Narx 32 dan da. 32 dan. Bir joyga hammasini olamasachi? Hammasini olsa 3 milliondan o'tib beramiz. 3 million so'mdan telefon qilsa yana o'tamiz a? Akalar, mana. Narigilar ham ichidan baylab qo'yilganlar. Ha, ular ham katta suv. Yiroqlari. Ular 3,5 dan narx aytishdi. 3,5 million so'mdan narx aytilyapti. Hammasi o'zi ichida ketaveradimi? Ketaveradi. Ketaveradi. Shu kattalari ham ketaveradi akalar. Xullas, xudo xohlasa telefon qilsalar chiroyli qilib yetkazib berishadi. Bitta ikkitaga разница sini kelishaveramiz a? Katta kichikligiga qarab. Но, u jonivor, hey, akalar, mana. Nomerni aytingchi? Nomer 93. 93 673 673 39 39. 39 39. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa video qilib tashlab beraveramiz a? Video qilib tashlab beraveramiz. Bozoringiz bersin. Navbatdagi qo'ylarimiz akalar, ona bola, qo'chqor, qisir hammasidan bor mana. Assorti, оптом joyidan. Hop, nechta ona bola aka bu yerda? Klientlarga yettidan sakkiztasi ona bola. 7 8 ta ona bola, jonivor, tulpor, a? Mo'g'ular, qisir mo'g'ular. Uchta. Mana shu ham qisirmi? Qo'chqor u. Ha, bu bunisi qo'chqor. Asarni haqiqiy. Mana akalar. Qo'y asal ekan, mana shu dahshat. Mana. Bu ikkitasi qo'chqor. Mana hammasidan bor ekan-da. Akalar, hammasidan bor. Ona bola narxi nima deymiz ona bolani? Ona bolalarni 6,5. Bolalari qo'chqormi? Qo'chqor sovliq aralash. Qo'chqor sovliq aralash. Mana inalari ajratib ham sotaveramiz. Enalarni ajratib ham sotaveramiz. Necha puldan beramiz onalarni? 6,5 dan beraveramiz. Onasini o'zini. Onasini o'zini 4 dan beramiz. 4 dan beraveramiz a? Akalar, xullas, qo'zisini ham sotaveramiz o'zini a? Ha, qanaqa qo'y kirasa tovib beraman. Qo'y Topib berilaveradi. Qo'ydan muammo yo'q. Qo'y, olaman desa bo'ldi. qo'y, echki hammasidan topib beramiz. Mana akalar, xudo xohlasa. Bolam bor. Mollar ham bor. Qisirlari necha puldan qisirlari? Qisirlar uchtasini olsa 4 milliondan o'tib beraman. Uchtasiga 4 milliondan o'tib beramiz a? Mana akalar. Uchtasiga 4 million so'mdan o'tib beriladi. Xullas, telefon qilasiz, obunachi. Xullas, ishlaring bitadi. Hamma qo'ydan bor. Qo'zi, qo'chqor, sovliq, qisir, bo'g'oz, egizak, ona bola hammasidan bor akalar. Nomerni aytingchi? 99 147 71 94. Dasturni qilib beramiz xudo xohlasa. Mana ko'kni ko'ringlar. Xullas akalar, telefon qilasiz, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Bozoringiz bersin. Navbatdagi qo'chqorlarimiz, yemin akalarimiz shu o'sha suyakli variantda akalar mana. Qayerga qo'ylar bular? Qirg'izistonda o'tgan, oldinroq o'tgan, ha? Dushanba kuni keldi. Dushanba kuni. Mana akalar, dushanba kuni kelgan. Hop, nomerlarni yozib olsalar, xudo xohlasa ishonchli Qirg'iziston qo'ylari keladi. Bayda nechta soni? 15 ta. 15 ta. Narxi nima deymiz narxini? Narxini Bir joyga. 36 dan beraveramiz. 36 dan ketaveradi. Hammasi olamaslarchi? O'zimizdan o'tib beramiz. 3,5 dan. Gap yo'q. 3,5 million so'mdan akalar, xudo xohlasa, hop, telefon yetkazib berishadi. Doniya bo'lsa, разница si ko'p emas, 100 ming, 200 ming aqa-baqa. Agar 50 ming, 100 ming, 100 ming, 200 ming aqa-baqa bo'ladi, unisini xudo xohlasa telefon qilsalar, telefonda kelishilaveradi. Hop, nomerlar 93 93 277 277 70 79. 70 79. Telegram, WhatsApp bor a? Telegram, WhatsApplar bor ekan. Musofirdagilar bog'lanaverasizlar. Sariq lekin o'ta suyakli, chiroyli ekan. O'zini necha pulga beramiz sariqni o'zini? Sarig'i o'zini 37 ga beraveramiz. 3 million 700 ga beraveramiz a? Mana akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa ishlarni bitkazib berishadi. Bozoringiz bersin. Obunachilar, sog'liq bozorga navbat. Bayda egizaklar ham bor a? To'rtta egizagim bor. To'rtta egizagi bor. Mana akalar. Buni bolasi mana ikkita, Uni bolasi ikkita, mana uni bolasi mana ikkita. Uni bolasi bu ikkita. Qashqaniki bitta qashqa, bitta qora. Qashqaniki bitta qashqa, bitta qora, Mana uniki ikkita qo'chqor. ikkita qo'chqor. Mana akalar. To'rtta egizak kelib chiqqan. To'rtta egizak. Onalarni hozir orqasidan ham bir ko'rsatib qo'yamiz akalar. Xudo xohlasa. Hop. Tishlari qanaqa tishlar, hoji aka? To'rt tish, olti tish. 4 tish, 6 tish. Mana orqa ko'rinishi. To'rt tishda. Bo'ylari 80 ustida. Bo'ylari 80 dan baland. 80 dan baland akalar mana. Olib boqaman akalarimizga xudo xohlasa tavsiya qilaveramiz mana. Narxi nima deymiz, hoji aka, narxini? Narxi arzon, siz obunachilaringizga 8,5 dan kam bor. 8,5 milliondan kam bor. Kami qancha kami? Bir joyga. Bir joy. 8dan qilib beraman. 8dan bo'lsa ketaveradi. Mana akalar, 8 million so'mdan ketaveradi, xudo xohlasa. Aytilish 9dan deydi, 8dan qilib beraman. Gap yo'q, aka. Hop, bolalari ikkitadan, akalar. 4ta edi, 8ta bola bo'ladi. 12 ta qo'ya olishyapti общий. Mana 12 ta qo'ya olyapsizlar, xudo xohlasa yetkazib berishadi. Nomerlar? Beraman 93lik. 93lik. 058. 058. 84 14. 84 14. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazib berishadi. Dastlabkisi ham Samarqandgacha bes bo'ladi. Ichida ekanda mana. Obunachilar, navbatdagi ona bola qo'ylarimiz hozir bu yerda savdosi ham bo'lyapti, mana akalar. Mana buni ko'ringlar. Qaysi savdo bo'lyapti, aka? Nechi pul savdo bo'lyapti? Qo'chqor sovliq. Mana aka. 22ga sizga sotdim. 2 million beraman ekan. Ya 100 mingdan bo'lishib olinglar, 100 mingdan. Va qo'chqor sog'liq olavering, Mana akalar. barakasini ichida. 100 ming beringchi, 100 ming o'tib beradilar. 100 mingdan bo'lishyapsizlar. 23. Ya hop devering, 100 ming so'mdan xursand bo'lib qoladilar bular. Mana. Ya 100 ming. Enesini qonida ham 1 milliondan Mana buni bergan. ko'ringlar. Asl. Bermaydi. Barakasi buni enasi. Enasi. Mana shida. Onadan ajratilyapti ekan. Xursand. Yo 100 ming so'm bering, yo ishlang bitadi, aka. Labiz oling. Ana. Yo endi aka, labiz olganda hopding, labiz olganda. Sindirmadim, bo'ldi. 100 ming so'm bilan siz ham Ya endi manam boshqa. Aka, 50 bo'pti. Ya endi aka. Labizni oldilar, labizni. Mana gap yo'q. Mana akalar. Zo'r bo'ldi lekin mana. 2 million 100 ming so'mga. Mana akalar, o'ta qulay, xudo xohlasa. Xo'p, onani endi qisirga sotamiz endi. Narxi nechi pul onani o'zini? 3 million so'm. Tish qanaqa? Mana aka. Yo, narxi arzon, bozorda arzon bo'ldi, real. Ona bola nechi puldan? 6,5 million so'mdan, akalar. Dastviyasi qayergacha, aka? Vodiy bo'ylab ketaveradi. Mana akalar. Telefon qilsa, отдельно qilib video qilib tashlab beraveramiz, xudo xohlasa. Akalar, mana. Telefon qilsa, bemalol bo'lib video qilib tashlab beraveradi. Nomerni aytingchi? 94 907 22 92. Manzil Namangan Chortog'i. Akalar, telefon qilsa, xudo xohlasa yetkazib berishadi. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz, xudo xohlasa, ona bola, 3 oy ona bola ekan, uchovi. Bolalar nechtasi qo'chqor? Mana ushlik sog'liq, mana ena o'g'li. Bu sovliq. Mana ena o'g'li qo'chqor mana. Bu ena bola qo'chqor. Bunisi ham qo'chqor. Buniki ham qo'chqor, akalar, mana. Hop, tishlari qanaqa tishlari? To'rttadan. To'rttadan. Narxi nechi puldan deymiz narxini, aka? Narxi oltidan kam. 6 milliondan kam bor, a? Xudo xohlasa obunachilar telefon qilsa o'tib beriladi. Bolasidagi chiroyli onaga tortgan ekan. Telefonda videosini tashlab beraveramiz, xudo xohlasa. Obunachi telefon qilsa videosini tashlab ko'rsatib beriladi. Bo'ylari 80 chiqaveradi. 80 80 plus. Nomerni aytingchi, aka? 95. 95 li. 907. 907. 957. 957. 22. 22 10. Telefon qilsa, xudo xohlasa, akalar, videosini tashlab beriladi. Bozoringiz bersin. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz qisir qo'ylar, boladan ajragan variantda. Mana akalar, xudo xohlasa olib boqaman degan akalarimizga, qochiraman degan akalarimizga qisirlarni. Tishlari qanaqa, aka, tishlari? Hali endi chiqaradi. Hali qo'zi, endi chiqadi. Xudo xohlasa rosa bola olib yurishga tavsiya qilaman. 6 ming nechi pul hammasi bo'lsa? To'rtdan. To'rtdan. Dastviyasi qayerchi? Ha, O'zbekiston bayrog'i qayerda bo'lsa. Ya O'zbekiston bayrog'i qayerda bo'lsa obunachi ketaveradi mana. 4 million so'mdan. Bu yog'i ona bola, akalar, mana. Ona bola narxi qanaqa, aka, narxi? Oltidan. 6 milliondan. Bola nechta qo'chqor, nechta sovliq? Hammasiniki qo'chqor. Hammasiniki qo'chqor, akalar. 6 million so'mdan to'g'risida telefon qilasizda, 4 million so'mdan telefon qilasizda, akalar, yetkazib berishadi. Nomerni aytingchi, aka? 94. 94 lik. 028. 028 90 90. Manzil Chortog'i, Namangan Chortog'da. Akalar, telefon qilsa, to'g'risida yetkazib berishadi. Kimga ona bola kerak bo'lsa, mana ona bola, kimga qisir kerak bo'lsa, qisiradi. Akalar, telefon qilsa, to'g'risida ishlari bitadi. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz mana bunaqa, xudo xohlasa zotga qo'y qilaman degan akalarimiz uchun chiroylilar, o'ta chiroyli variantda. Qayerda qo'ylar, aka? Chortoqniki. Chortoq, местный. Ag'damada o'tmagan, a? Yo'q. Mana akalar, Ag'damada o'tmagan. O'zimiz qo'ylar bolasi. Местный qo'ylarni bolasi. Hop, yoshlari bir 10 oylik bor, a? Yo'q, 7 oylik. 7 oylikmi hali? 7 oylik. Shu gavdasiga akalar 7 oylik ekan, mana qo'y ko'ringlar. O'ta chiroyli, mana разрез lari, матрез lari hamma joyi keyin, xudo xohlasa ishqi bozorga olib boqaman degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz. 8 xudo xohlasa garantiyasi bor. Tagi unda ota onasi ham garantiyasi bor, a? Narxi nechi puldan deymiz narxini? Narxini 5 milliondan kam bor deb aytdim. 5 million so'mdan kam bor. Bir joyga olmasa nechi puldan hammasini? Bir joyga olsa 47 dan bering. 4 million 700 dan. 4,5 milliondan qilaylik. Bir joyga. 4,5dan o'tib beramiz. O'tib beramiz, xudo xohlasa. Kelishsin. Ketaveradi aka. Samarqandgacha бесплатно. Xudo xohlasa. Dona bo'lsa-chi, bitta ikkitaga bo'lsa. Bitta ikkitaga bo'lsa 4,5dan tanlab olishasiz. 4,5 million tanlab olishaveradi. Nomerni aytingchi. 50 50 lik. 723 723 27 25. 27 25. Akalar telefon qilasizlar, xudo xohlasa yetkazib berishadi. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz, xudo xohlasa, o'ta chiroylilardan, zotga yoki sog'liqlarga qo'shgani qo'y so'ragan akalarimizga sifatlilardan. Qirg'iziston Bishkekka Talas qo'ylar akalar mana. Talas qo'ylar, quloqlari uzun-uzun shalqon quloqlarda. Son nechta mayda? 20 ta. Yoshlari necha oylik? 11 oylik, 12 oylik. 11 oylik, 12 oylik. Mana buni ko'ring akalar. Gavdasi ham 90. Mana akalar. Gavdasi ham xudo xohlasa 90 chiqaradi. Narxi nima deymiz narxini? Bularni 5 milliondan bir joyda bo'lsa beramiz. 5 million so'mdan bir joyda. Dona bo'lsa-chi, bitta ikkita, endi sharoit har xil u. Ya bitta ikkitaga uzayib ketadigan bo'lsa ham 5 dan beraveradi. O'zi olib ketadigan bo'lsa beraveramiz 5 dan. Tanlov olaveradi kelib, a. 5 ta to'rttaga. Mana akalar. 5 ta to'rttaga dastaga bo'ladi. Bitta olaman degan kelasizlar, o'zlaring tanlab olib ketaverasiz. Akalar. Lakasini tashlab beriladi, xudo xohlasa. Lakasi tashlab beriladi. Adres tayin akalar. Kelasizlar, xudo xohlasa. Qirg'izistonniki. Mana. Emblemalari bilan Qirg'iziston ishonchli qo'ylari. Yana bunda davom bor, endi. Bor, telefon qilishadi. 24 soat telefon ishlaydi. 24 soat yoniq, xudo xohlasa, akalar ishlab bitadi o'zini. Nomerni aytingchi. 510 22 22 90. 510 42 94 akalar. 94 510 22 22. Telefon qilasiz akalar, xudo xohlasa ishdan bitkazib, hop yetkazib berishadi. Akalar, navbatdagi qo'ylarimiz ona bola, hop so'y hammasidan bor, ha, xudo xohlasa. Mana akalar, nechta ona bola? Uchta ena bola. Uchta ona bola, Ikkisini sotdim. Bu bo'g'oz egizachi. Sotildi. Necha pulga? 5 million. 5 million so'mga akalar sotilibdi, lekin mana maza qiling egasi, xudo xohlasa. Garantiyali egizachi. Hop, bitta ona bola, Manumi? Qoni. hop, ikkita, uchta ona bolasi bor akalar mana. Bo'g'oz qonida to'g'ri. Ular ko'ringlar. Mana bo'g'oz mana. Bugun erta tug'adi. Bu yoq Mana bor narxi. mana. Mana. Tuqqanlarmi? Ha, mana bitta mana 5 kunlik bolasi. Mana oldingizga mana bolasi. Mana. 5 kunlik jani bolasi. Ha, qo'chqorcha. Ona bola necha pul ona bola? 6 kam bor. Mana ularni mana tog'a. Buniki qo'chqor. 6 million so'mdan kam bor. Mana 5,5 million bonus mana. O'zi ko'ringlar. Qo'chqor bolalik. Mana sog'liq bolalik bor. Bu ham sizga mana 5,5 million kam bor. 10 kunlik bola mana. Mana akalar. 5,5 million so'm kam. Bo'g'oz necha pul? Bo'g'ozlarni 5,5dan kam bor. 5,5dan. Qisirlari ham bormi yo'qmi qisir? Bitta suva ham bor mana. Bu boladan ajraganmi yo? Ha, boladan ajragan. Boladan ajragan. Akalar. 4 million 200 ming kam bor. 4 million 200 ming so'm kam bor. Yana. Telefon qilsa yana bor davom xudo xohlasa. Bor. Yana davom bor. Nomerni aytingchi. Bu yerda ham bizniki mana ular. Bu yog'i ham sizda. Ha, bu Mana. yoqda ham mana. Bu yog'i narxi qanaqa? Xo'p. 5 milliondan mana. Hamma suva sog'liqlar. Suva sog'liq. Suyakli ekan lekin akalar mana. Hamma To'rttadan qochiraman degan akalarimizga. Mana xudo xohlasa. Buni qo'lga tegari necha pul? Bir joyi bo'lsa, Bu yopishtirib. qilib beraman. Qanchadan? 42 dan. 42 dan. Mana E akalar. mana ena ola bor ikkita mana. Ona bolalar sizda mana. Bitta mana bola. Ona bola necha pul? Qo'chqor. 6,5 million kam. 6,5 million so'm kam bor akalar. Mana uniki ham qo'chqor. Sherigi mana. Buniki ham qo'chqor. Ha. Hop. Mana akalar. Shak bular mana. Xudo xohlasa. Mana. To'rtta yeni chiqdi. To'rtta yeni chiqazyapti ekan. Chiqadi mana ekan buniki. Ona bola necha pul dedingiz? 6,5 dan. 6,5 dan. Ikkalasi 16 kunlik mana. Ikkalasi bu. 16 kunlik. Bir kunda tug'ilgan. Bu ertalab, bu kech. Qo'chqor sog'lig'i? Qo'chqor ikkalasi. Ikkalasi ham qo'chqor. Ikkalasi ham. Mana akalar, ikkalasi ham qo'chqor. 6,5 Xullas, milliondan o'tib beradi. telefon qilsang xudo xohlasa chiroyli qilib videosini tashlab ko'rsatib berishadi. Bo'yni o'lchab. Nomerni aytingchi. 93lik. 93lik 218 218 90 96. 90 96. Akalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat. 24 soat. Rossiyasi ham ichida.